Bir sutka otasizlarmi shunda? Ha, ertalab ishimiz bor. Yaxshi yotib olinglar unda. Isming nima sani? Holland. Hovli deydimi? Dada, cho'ntagingizda 2 pachka dollar borligini aytmaymi shunda? Hozir nima qilding o'zi? Aytmayapsanmi o'zi? Oh, boje, matushka. Nima qilyapti bu odam? Dadam uxlayaptilar. O'g'lasa shunaqa uxlaydimi? Uxlaganda ko'zini ochib yotadilar. Ha, bo'pti. Mana u paketni oling. Hamma musirlarni tozalab o'zinglar bilan olib chiqib ketinglar. Akajon niyat qilib pul yiqqandan bitta Cobalt olaman deb. O'chirtimni qancha kutsam kutaman chiqsa bo'ldi. Akajon, Drivers Village avtosalonida o'chirt kutib o'tirmaysiz. Pulini to'laysiz, boshini olib chiqib ketasiz. Seriyozda? Albatta. Bayman, ne zarsa taksiga pul beribmiz. Mayli, ber pulni. Akajon mana dollarda sanab olasiz, taqi-taq. Batikchalar taqib qo'yishlarni kuydiramiz. Po'chog'i bu. Voyla. Yo'q, nima bu? Voyla. Pul qani qilsin? Bilmayman, o'sirga tashlamayman, dadajon. Yolvoraman. Jannatim. Var yordamsiz, jannatim. Musulkaga yo'q. Faryodim mana, faryodim. Farishtam mana. Bu musurka yopilgan. Nimaga? Bilmayman, musurkachi bola ertalab chiqib ketdi, xursand, xudo berdi, Cobalt olaman deb. Muysirchiqda puli yo'q, qaysi puliga mashina oladi? Enangni yerini puliga oladi. Aytuvdim o'shanda onangga, abort qil shuni, abort qil devdim. Kimni? Musulchiqni. Enangni yerini. Qayerga boramiz? Qayerga boramiz? Pulimiz yo'q. Qayerga boramiz?